assalomu alaykum hammaga save kechenga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda yam mazali va sog'liqqa foydali bananali puding tayyorlaymiz bu podingimiz judayam mazali bo'lib chiqadi va unaqa yog'l ham bo'lib ketmaydi bizaga bir piola banani kerak va uni ustiga yarim piyolada apelsin sokini sovoramiz apelsin soki asosan bananani qorayib qolmasligi uchun solamiz va pudingimizga judayam zo'r maza beradi mana banana bilan apelsin sokini yaxshilab aralashtirib chetga olib qo'yib turamiz endi bizaga grechskиy yogurt kerak bo'ladi taxminan menda 500 gramcha grammcha ketdi shu ta idishimga to'liq ma'lumotini yana pastda yozib qoldiraman endi bu yogurtlarimizni idishimizdan tagiga birinchi bo'lib solib chiqamiz hammasini ketma ketligida solamiz yogurt solib bo'lganimizdan keyin bizaga vaflichalar kerak bo'ladi yarim piyola vafli manda bu yerda to'g'rab olganman va yogurtlarimizni ustiga solib chiqishimiz kerak bo'ladi vaflidan keyin bananalarimizni apelsin sokiga aralashtirilgan bananalarimizni solamiz o'zinglarni xohishingizga qarab kamroq ko'proq banan solsanglar bo'ladi uni zarari yo'q ko'proq bo'lsa yana ham mazali bo'ladi chunki yogurtimiz unaqa shirin bo'lmaganiga bananni sal shirin ta'm berib turadi Bananadan keyin yong'oqlar sepib chiqamiz mana yong'oqlarimizni ham sepib bib bu yong'oqni sepganimizdan keyin boshdagi ko'rinish holatda yana qaytadan qaytaramiz yogurt solamiz vafli solamiz va banana bananani ustidan yong'oq sepib qo'yamiz shu bilan desertimiz tayyor bu banani pudingi desertimiz juda ham foydali sog'liq uchun chunki bunda unaqa ko'pam yog'li narsalar bo'lmagani hisobiga asosan shirin yo yogurtdan bo'lgani tufayli ayniqsa parhezda bo'lgan opa singillarimizga tavsiya qilaman chunki bunda unaqa ko'p kaloriyasi bo'lmaganini hisobiga mana tayyor bo'lib qoldi desertimizni ham oxirsida apelsin soki chiqqanlarini ustiga qo'yib qo'yamiz va yong'og'ini sepib tayyorlaymiz mana tayyor ko'rinishidan judayam chiroyli chiqqan mazasi ham juda yam zo'r bo'lgan sizlarga ham tavsiya qilaman qilib ko'rishinglarni hozir mana yeb ham ko'ramiz agarda videomiz yoqqan bo'lsa obuna bo'lishni unutmang va like bosishni sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar rahmat